Bugün yoshlar Navoiyni qanchalik biladi? Bizdan keyingi avlodda ham xudo xohlasa Navoiydagi zotlar ajab emas chiqsa. O'zimiz hali Navoiyni yaxshi anglamay turib, qanaqasiga buni butun dunyoga tanitishimiz mumkin? Navoiyni ijodkor sifatida tanishganmi ilk bora yoki davlat arbobimi? O'rtadagi ziddiyatni yuzatish uchun Badiyu Zamon Mirzoga maktub yozadilar. Ta otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmasin. Davlat ishlaridan bo'sh vaqtingizda kutubxonaga kiring deydilar. Xonaga kirib, kutubxonada shug'ullaning. Korrupsiya atamasi yaqin yillarda kirib keldi. Ammo necha asrlar oldin Alisher Navoiy bu haqda ham aytib o'tgan edi. U gado bilan barobardi. Bu aslida ham shunday. Bugun yoshlar Navoiyni qanchalik biladi? Nega darsliklarda qayta-qayta Navoiy dahosi o'qitiladi? Bugungi suhbatimiz shu va bir qancha qiziq ma'lumotlar atrofida bo'ladi. Suhbatdoshim Alisher Navoiy nomidagi O'zbek tili va adabiyoti universiteti xorijiy tillar kafedrasi katta o'qituvchisi Umidullo Mahmudov. Assalomu alaykum. Meni doim bir savol qiziqtirgan, ilgari, ya'ni asrlar oldin smartfonlar bo'lmagan, noutbuklar bo'lmagan, hatto chiroq muammo bo'lgan, lekin bugun bizda hamma sharoit bor, yashash uchun, ijod qilish uchun. Lekin baxtga qarshi bizda Navoiy yo'q. Siz buni Navoiyshunos sifatida qanday izohlagan bo'lardingiz? Endi bu davrda Navoiy hazratlari o'zlari bir jahon bo'lsalar, biz o'kishini orqalarida ana kelayotgan avlodlar o'kishidan ummondan tomchi degandek bir so'z. Mana shu nuqtai nazardan Hazrat Navoiydek bo'lishga intilish bor. Hazrat Navoiydek bo'lishga harakat bor, ammo bizda ozgina shijoat yetishmayotgandek. Ya'ni talabalarimizga maxsus Navoiyshunoslik darsi bor biz universitetimizda. Mana shu Navoiy ijodini o'rganish va o'rgatish metodologiyasi ham mana darslar qo'yilgan Navoiyshunoslik maxsus fanida bular talabalar, ya'ni butun kuch g'ayratlarini Navoiyni asarlarini o'rganishga, uni tadqiq qilishga harakat qiladilar. Endi bir masala shuki, smartfonlar haqiqatdan bo'lmagan Navoiy hazratlarining davrida, lekin aql kuchi juda ham yuksak o'rinda bo'lgan. Ya'ni hozirgi paytda bizning sharoitlarimiz hammasi muhayyo. Navoiy hazratlarining davrida balki shunday sharoitlarga intilish bo'lgan. Bizda hozir hamma narsa bor, texnika rivojlandi. Biz dunyoning yetakchi davlatlarida hech qolishadigan bir o'rnimiz yo'q. Mamlakatimiz Xudoga behisob shukr, mana rivojlanib, IT sohasi deysizmi yoki umuman ilm sohasi yoki mana sharoitlarni ko'ring, hammasi muhayyo. Endi Hazrati Navoiyni bizga qoladigan vazifa nimada? Mana bizga qoladigan vazifa shuki, Hazrat Navoiyni faqat o'qish emas. O'kishini o'qish, o'kishini axloqlari bilan biz ham zinatlanishimiz kerak. Ana o'shanda Hazrat Navoiydek nazarimda Hazrat Navoiydek bir ulug' zotlar chiqishiga men ishonaman, chunki Hazrat Navoiy o'zlari ajib asarlari qiziqda u kishini. O'zlari insoniyatga maslahatlarni berib, yana uni orasida o'quvchini duo ham qilgan o'rinlari bor-da. Masalan, aytadilarki, agar hikmatga bo'lsa iltifoting, agar hikmatga bo'lsa iltifoting, ya'ni ilmga seni iltifoting, rag'bating bo'lsa, ki bo'lsin Nuh umricha hayoting deydilar. Ya'ni Nuhni, Hazrat Nuhni bilasizlar. Hazrat Nuh alayhissalom endi odam atodan keyingi yana odam ato deb nisbat beriladi. Ya'ni u kishining davrlarida butun to'fon bo'lib, insoniyat boshqatdan yaralgandek go'yo. Va u kishining hayotlari mana 1700 yil davom etgan deyiladi. Nuh alayhissalomni hayotlari juda ham murakkab bo'lish bilan birga ham sharafli ham hisoblanadi. Agar biz manbalarni o'qib tahlil qiladigan bo'lsak, Nuh umricha hayoting bo'lsin deb, demak, Alisher Navoiy hazratlari mana shu kitoblarni o'qiydigan, ilmga mashg'ul bo'ladigan insonlarni hatto duo ham qilyaptilar. Shu nuqtai nazardan menimcha bu yerda biz nima uchun unday bunday deyishdan ko'ra biz Hazrat Navoiyni, demak, asarlarini o'qib, u kishining xulqlari bilan xulqlansak, ziynatlansak, mana bu kelajakda bizdan keyingi avloddan albatta, xudo xolsa, hozirgi avloddan ham chiqishi mumkin, albatta chiqishiga ishonaman. Bizdan keyingi avloddan ham xudo xohlasa Navoiydagi zotlar ajab emas chiqsa, chunki bu xalqni Navoiy duo qilgan deb bilamiz. Alisher Navoiyni butun dunyoga tanitish haqida ko'p gapiramiz. Biz o'zimiz hali Navoiyni yaxshi anglamay turib, qanaqasiga buni butun dunyoga tanitishimiz mumkin? Bu juda ham ko'p fikrlar bildirilgan bu borada. Siz nima deysiz bu fikrga?
Hakikaten Navoiy Hazretlerini hazır aytganimizdek bir katta ummon deydigan bo'lsak, bu ummonning ichida hali durlar ko'p. Ya'ni Navoiy olami deb bemalol gapirishimiz mumkin. Hazrati Navoiy olamlarida biz hali o'rganmagan juda ko'p bir durlar bor. Biz mana bu durlarni olib chiqib bütün jahon ahliga tanitishimiz aytganingizdek zarur. Ammo bu ma'noda menimcha ancha ishlar qilinyapti, chunki biz universitetimizda ham boshqa universitetlar umuman jahonda navoiyshunoslar juda ham ko'pchilikni tashkil qilyapti hozirgi paytda. Masalan, biz Eronga qilgan ilmiy safarimiz chog'ida bir nechta navoiyshunoslar bilan oshno bo'ldik, tanishdik. Hatto ulardan biriga prezidentimiz tomonlaridan do'stlik ordeni Husayn Muhammadzoda Sadiq degan navoiyshunos olimimizga do'stlik ordenini ham berdilar. Bu albatta Navoiy ijodiga boshqa demak, jahonni turli burchaklarida istiqomat qilayotgan va ilm bilan mashg'ul bo'lgan olimlarni befarq qoldirayotgani yo'q. Ammo bizda ozgina mana shunday bir qiyinchilik bo'layotgani bizni ijodini juda chuqur tadqiq qilib, ayni paytda xorijiy tillarni biladigan mutaxassis bo'lishimiz bu hozirgi kunning dolzarb vazifasi hisoblanadi. Chunki siz biron shoirni yoki yozuvchini yoki umuman asarlarni dunyoga tanitmoqchi ekansiz, albatta muayyan jahon tilini bilishingiz kerak. Hozirgi paytda agar ingliz tili deydigan bo'lsak, ingliz tilini o'rganish orqali biz mana shu Hazrat Navoiyning asarlarini ingliz tiliga tarjima qilishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, hozir yana bir narsani aytib ketmoqchi edim. Biz mana Eronga bordik deyapman. Eronga borganimizda Hazrat Navoiyning maktublari, ya'ni munshoatlariga kirmagan fors tilida yozilgan maktublarini ko'rdik, aniqladik. Ular endi munshoat asarlari mana demak yaxlit holatda bizga yetib kelgan bo'lsa, lekin forscha maktublari tarqoq holatda turli munshoat asarlar tarkibida uchraydi. Masalan, Hoja Abdulla Marvardni munshoatida uchraydi yoki Isfizoriyni munshoatlarida uchraydi. Ularni endi bu terib bir joyga jamlab, Xudo xohlasa bir tarjima bilan chiqarish niyatimiz bor. Siz yevropaliklar bilan mana bevosita muloqot qilar ekansiz, aytingchi, yevropaliklar Navoiyni ijodkor sifatida tanishganmi ilk bora yoki davlat arbobimi? Hazrat Navoiyni men olimlar bilan gaplashganimizda tushunishim bo'yicha ular ilk bor vaziri azam deb taniydilar. Ya'ni Sulton Husayn Bayqaro hazratlarini xos nadimi, ya'ni vazirlari sifatida biladilar va undan keyin ular shoir demaydilar, Navoiy hazratlarini donishmand deyishadi. Men xursand bo'ladigan joyim shuki, Hazrat Navoiyni donishmand ham davlat arbobi, ham donishmand shaxs sifatida bilishadi va u kishini yozgan asarlarini hammasini ulug' ko'rishadi. Buni men sizga oz so'z bilan tushuntirishim ham sal murakkabroq, chunki Hazrat Navoiyga bitta so'z bilan ta'rif berish murakkab ish. U nima deydi? Inson qo'ldan kelmaydigan narsa. Shuning uchun Hazrat Navoiyni men yevropalik olimlar bilan gaplashganimizda aytishganini sizga yetkazmoqchimanki, ular Hazrat Navoiyni ham vazir, ham donishmand, shoirlikdan avval, keyin shoir sifatida bilishadi. Ya'ni Navoiyni o'g'itlarini, Navoiyni nasihatlarini ular albatta mana shu o'g'itlar bilan dunyo obod bo'ladi, chiroyli bo'ladi degan fikrni aytishgan. Chunki Hazrat Navoiyni bilasiz, olamni obod qilishda musobaqa qilish to'g'risida fikrlar mavjud. Agar kitoblarimizga murojaat qiladigan bo'lsak, masalan, aqlila olam uyin obod et, xulqila olam ahlini shod et deganlar. Ya'ni aql bilan olam uyini obod qiling va xulqingiz bilan dunyo ahlini shod qiling deganlar. Mana shu Hazrat Navoiy o'zlari ham xulqlari, ham aqllari, ham ilmu irfonlari bilan butun olam ahlini haligacha shod qilib kelyaptilar. Navoiyni maktublaridan parcha keltirsam, Astrobotga odam yubormay, bermayman. Bu mazmunni ham mulomroq yozishingiz mumkin edi va Iroq viloyatlarini ulashman deb yozibsiz. Xudo xohlasa Iroq qo'lga kiritiladi. Hali qo'lga kiritilmasdan, Mirzo bilan bir ikkita marta so'zlashmasdan bu ish qilinsa, bu ishni boshqa odam tomonidan qilinsa, ajablanmasa ham bo'lar. Ammo siz tomonidan qilish ajablanarlidir degan edilar. Maktubda Shahzoda tomonidan yo'l qo'yilgan yana qator jiddiy qusurlar sanaladi. Demak, Hazrat
nafaqat maktubga javob yozganlar, balki o'sha shahzodalarni ham tarbiya borasida, xat yozish uslubiyati borasida, o'zaro muloqot borasida ham o'z maslahatlarini berib o'tgan ekanlar. Bu albatta tahsinga loyiq. Hazrat Navoiy Badiyuzzamon Mirzoga yozgan maktublarini aytyapsiz. Bu munshoat to'plamini 56-chi, adashmasam 56-chi maktubi sanaladi. Badiyuzzamon Mirzoga yozilgan. U kishi Asrobodni bermayman, odam yubormang deb aytganlarida endi Asrobodni belgilari kelmagan va ota va o'g'il Hazrat Sulton Husayn Bayqaro bilan ozgina bir-birlari bilan qanday desak, bir ziddiyatga borib qolganlar. Va mana shu ziddiyatni Hazrat Navoiy yechishga harakat qilganlar. Umuman olganda Hazrat Navoiy o'z zamonasida bir insonlarni bir-biri bilan bog'lovchi ko'prik edilar. Chunki Hazrat Navoiy har doim nafaqat Badiy zamon Mirzoni tarbiyasida, bevosita Mo'min Mirzoni ham tarbiyasida ishtirok qilganlar va umuman boshqa shogirdlarini, ular shahzodalar bo'lmasligi ham mumkin, boshqa shogirdlarini ham yetishtirishdi, ularga faqat nasihat yo'li bilan o'zlarining fikrlarini bayon qilganlar. Hozir siz tilga olgan maktub ham 56-chi maktubda Hazrat Navoiy o'rtadagi ziddiyatni yumshatish uchun Badiyuzzamon Mirzoga maktub yozadilar va maktubni avvalda e'tibor bergan bo'lsangiz, o'qibsiz, shu yerda birinchi Adib Ahmad she'rlaridan bir parcha keltiradilar. Ya'ni otadan xato bo'lsa, uni xato demagin, savob bilgin. Hech qachon otaning xatosini sen gunoh deb bilmagin degan mazmunda nasihatlar keltirilgan va xatni, maktubni davomida siz yumshoqroq yozsangiz bo'lar edi. Siz otangizga bunday muomala qilmang. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar, otani roziligi, Xudoning roziligi degan ma'nodagi bir so'zlarni keltirib o'tganlar. Va Hazrat Navoiyni bu maktubdan boshqa yana bir nechta maktublar bilan olganda munshoat asarini olib biz o'zimizga shundayligicha qabul qilsak ham bo'ladi. Chunki u Badiyuzzamon Mirzoga bo'ladimi yoki bo'lmasam boshqa shahzodalarga, umuman shogirdlariga bo'lsa ham uni biz qabul qilishimiz o'zini ahamiyatini haligacha yo'qotmagan. Otaning rizosi butun Alloh taoloning rizosi bilan teng qilinadi. Masalan, Mashrab hazratlari ham to otang rozi emas, tavbang qabul bo'lmas sening deganlarda. Bu ham hammasi bizda o'sha turkiy adabiyoti, xususan o'zbek adabiyoti vakillarini hammalari shu Navoiydan bir ilhom olganlar degan fikrni aytishga asos bo'ladi. Ayniqsa Hazrat Navoiy ota bilan bahsga kirishgan farzandni fe'lini tuzatishga harakat qilganlar va Badiyuzzamonga yozilgan keyingi 57-chi adashmasam maktubda Hazrat Navoiy shu yerda aytadilarki, subhi sodiqda turib namoz o'qisalar deydilar. Ya'ni shu yerda ibodatni tark qilmagin degan ma'noda subhi sodiqdan turib namoz o'qisalar, bu namoz insonni ko'nglini tozalaydigan, uni to'g'ri yo'lga boshlaydigan ilohiy bir quvvat bo'ladi degan nasihatlarni aytgandan keyin yana bir o'rinda aytadilarki, xuddi shu maktubda davlat ishlaridan bo'sh vaqtingizda kutubxonaga kiring deydilar. Kutubxonaga kirib, kutubxonada shug'ullaning va vaqtlari bo'sh bo'lgan shahzodalar, navob deyiladi nimada asarda, navoblar, ya'ni shahzodalarga ishora, ular ham vaqtlari bo'sh bo'lsa zafarnomani o'qisinlar deb aytadilar va Hazrat Navoiyni o'zlari bu yerda bir kitobni nima deymiz tavsiya qilgan bo'ladilar. Hozirgi kunda bizda korrupsiya atamasi yaqin yillarda kirib keldi, ammo necha asrlar oldin Alisher Navoiy bu haqda ham aytib o'tgandilar. Sizda qandaydir dalillar bormi bu borada? Hazrat Navoiy mana shu insoniyatni eng yomon odatlaridan biri sifatida shu tamagirlikni, endi Hazrat Navoiy tama deydilar, tamagirlikni aytadilar. Kimki tama bilan qo'lini cho'zsa, u gado bilan barobardir. Qarangki, ya'ni siz aytayotgan korrupsiya masalasida Hazrat Navoiy aytyaptilar, kim agar tama bilan qo'l cho'zsa, ya'ni kimdandir bir narsa umidvor bo'lsa, demak u gado, gado deymiz biz, gado tilanchi bilan barobar degan ma'noni aytganlar va qarangki, korrupsiyani shu darajada, demak, eng yomon bir quyi tuban darajaga tushirganlarki, bu aslida ham shunday, din nuqtai nazaridan ham, umuman dunyo nuqtai nazaridan ham bu eng pastkash amal hisoblanar ekan. Hazrat Navoiy o'zlarining fikrlarini tama bilan aytganlar. Kim tama bilan qo'l cho'zsa, demak u gadodir deganlar. Bundan boshqa ortiqcha gapni aytishga menimcha hojat yo'q, chunki Hazrat Navoiy gado bilan tenglashtirdilarmi? Demak u haqiqatda shunday. U kishining hikmatlarini o'zimizga
qalbimizga joy etib, o'shini xulqlar bilan xulqlanishga barchamiz da'vat qiladi. Oxirgi marotaba Navoiy maktublarining tahlili nomli ilmiy maqola yozgan ekansiz. To'g'risi, maqolangizni o'qib chiqdim va menda ham maqola yozishga bo'lgan ishtiyoq oshdi. Alisher Navoiyni o'zi haqida yozishni o'zi bir sharaf. Sizni bunday sharafga erishganingiz bilan qutlayman. Bugungi suhbat uchun sizga rahmat. Anchagina ma'lumotlarga ega bo'ldik. Salomat bo'ling.